Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 7 may 2026 yil, Ellikqal'a tumani, Bo'ston qo'y bozoridamiz. Mengina qancha do'stlar, birga chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir like qo'shib unutmaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, videoni boshlaymiz. Qanday, qaysi savdosi ketdi? Ine ben tushir, ini bolam tushirib tur. Men zakin shappatni urib tur. Necha bo'ldi? 31 ga qo'ydim. 31 ga qo'ydim. 3 millionga qo'ydim. Bir 100 qo'shdingiz. 100 qo'shdim. 33 so'ralvadi, rahmatjon, shundagina turibman. Ber. Uring. Menga bergan yordamim shu 33 ni bering, so'ralganini Bunday. Uni 100 so'mdan keyin qilaman. Ber. Ber verme. Ha, savdo ketdi. Boshqa bayqamadim, buni aytaversin. Bozor ko'ribsan ku buni. Ber, bir sana keldim. Xudo bersin aramizda. Yur, hadi. Yetdimi? 3 million 100. Ishtirok etdini. Assalomu alaykum. Ishga rahmat. Ha, bulanchadan bo'ldi. Ichindaylar. Ana bolammi bular? Ketchilar bor. Yetchilinchi? 2 million. 2 million. O'zini 1 million so'rab turib o'zini bermaydi. Bunimi? O'zini o'zini. O'zini 1 million. Erkak o'xshaydi. Qo'zilar 2 million, 1 million 800 dan. Bular 1 million 800 mi? Qo'ylar 4 milliondan. Aynan. Ana bola ekan bular. Ishi bolasi ko'rasiz kerak bo'lsa. Hey, hammoq bo'lammi? Nomer ayting. Ayt quloq nomerini. 94 894 62 92. Olamiz ham, sotamiz ham. Aloqa chiqarasizlar yana. Qo'zilar beringlar, 1 million berdim men qo'zilar. Yine. Qara, qaysini savdosi? Assalomu alaykum. Necha bo'lyapti? Bir. 7 ga so'rab. 37 ga. Bitmadimi? 38 ber debdi. 38 ni ber. 38 bo'lsa ketami? Deydi. Ha, deydi. Kamisi bo'pti. Aytaver, bloger do'stim, har bozordasan. Ova. Yo'q, normal baho. O'rta narsa. 37 bo'ldi. 37. Uring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha bo'ldi bu? Bu aytilishi 5,5. Aytilishi 5,5 mi? So'raldimi? 44-45 so'rab chiqdi. 44 45 dan chiqdilar. 46 bo'lsa ketdik unda. 5 bo'lsa berajak. 45 bo'lsam ketadi. Buning Bu 3,5 aytdik bu. bu 3,5 bu. Buni 3'e so'radi. Buni 3 ga so'radilar. Beramiz. Bu 32 bo'lsa ketami? Mana qo'ychi. Gelip kesin so'rab, 42 Qaysi sotildi? Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Necha bo'ldi bu? Xayrni bermaysizmi? Qani uring. Chiqqancha qo'l qoldir edi. Boyag'isi boyag'alamaga tayoq etdi. Ha, necha bo'ldi deysizmi? 3350. 3 million 350 ga ketdilar. Bedam savdo qil. Necha bo'lyapti? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 42'ye so'radim. 42 ga. Shukr, rahmat. Bitmadimi 42 ga? 44 ni berib oling. 42 yomon bo'lgani yo'q. Sotildimi qaysi? Ya başka var. Bu necha bu? 3,5 aytdik. 3,5. So'raldimi? 26 so'rabdi. 26 dan chiqibdi aynan. Serka yem yeb turgan. Serkang boylar ekan. Qarang, nechadan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. 2dan 18dan har tur. 18 dan boshlab ketaveraman. Ova. 1,5lik ham bor. 1,5 ham bor. Ova, yana bular 1,5dan endi. Yine 1,5 ekan. Nechik bo'ladi? Har doim bo'ladimi? Bo'ladi bu. Yo'lda bo'lamiz. Yine her bozor bo'ladi. Necha bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Nechadan? 2 million 200 deysizmi? Eng pasti. 2 million 200 dan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qani bugun ham bormi aksiyani ishi Bugun ham bor aksiya. Ne ko'payibdi-ku bu. Ava, bugun yo'q, aksiya yetib turibmiz. Xudoylik bozor bilan 23 dan aytib turgan qo'zdan 2 dan berib turibmiz mana arablarni. Hey. Ava, 1 million 800 degan bor. Mana gisarlarni aksiya etdik. Gisarlarni xalaganingiz 2,5 million so'm. Xalagan 2,5. Xalagani 2,5 million so'm. Arabini xalagani 2 million so'm. Ana. Dastlabki bor. 3 rayonga dastlabkisi bor. 10 danasi dastlabki etib beramiz. 10 danasi dastlabki ham ketaveradi. Ava. Kelishtirib beraveramiz qaytib. Usta, mana qarang, siz saylab-saylab bu yoqqa chiqaring. Saylab-saylab. Undan keyin qo'zini ushlab kelishaveramiz. Telefon nomer 93 dan 775 62 00. Bu safar yo'qmi 10 plus 1 mi? Endi bu safar sal qo'zlar era shunga sal bu safar niyatin qaramay turibmiz. He, bu safar cho'p bermaydi. Mana, kimning ishga yoqsa telefonim bilan aytdik. Bozor biz alangda bu yo'q yerda lekin buni ham zo'r qo'z qarang ko'rsataman hozir. Mana. Yaxshi birozga, gap yaxshi, qarang. Mana.